Dasturimiz davomida Andijon yoshlar texnoparkida yoshlar akademiyasi a'zolarini taqdirlash va yoshlar akademiyasi faoliyatini rivojlantirish masalalari mavzusida o'quv seminari tashkil etildi. Navbatdagi lavhamiz aynan shu haqda. Yoshlar akademiyasi Andijon viloyati filialini rivojlantirish, innovator yoshlar bilan ishlashni yangi bosqichga ko'tarish uchun yillik yo'l xaritasini ishlab chiqish maqsad etilgan seminarda yoshlar akademiyasining viloyat liderlari, uning a'zolari, oliy ta'lim muassasalarida faoliyat yuritayotgan ilmiy ishlar va innovatsiyalar bo'yicha prorektorlar, iqtidorli talabalar bilan ishlash bo'limi boshliqlari, mutaxassislar, inkubator va akselerator dasturlari, mentor va trekerlari ishtirok etdi. Bugungi tadbirda demak ko'zlangan maqsad shu oliy ta'lim muassasalarida innovator yoshlarni safini kengaytirish va ularga berilayotgan imkoniyatlar to'g'risida tushuncha berish. Andijon yoshlar texnoparki hamda Andijondagi yoshlar akademiyasi faollari tomonidan biz shunaqa tashabbus bilan chiqdik. Navbatdan tashqari bugun innovator yoshlarga demak yoshlar akademiyasi a'zoligiga qabul qilish bo'yicha takliflarni berdik. Bugun xudo xolosa shu tadbir davomida yoshlarga Yoshlar akademiyasi a'zoligiga qabul qilib, ularga demak sertifikatlarni topshiramiz. Yoshlar akademiyasi a'zoligiga qabul qilingan yoshlarga bir qator imkoniyatlar mavjud. Xususan Andijon yoshlar texnoparkining o'zida bu yoshlarga barcha moddiy texnik bazasidan bepul foydalanish hamda demak co-working zonalaridan foydalanish imkoniyatlari beriladi va ularni demak o'zini innovatsion g'oyalarini, prototiplarini tayyorlashga ham biz mutaxassislarimiz tomonidan ko'mak beriladi. Yurtimiz yoshlari uchun mo'ljallangan, ularni faoliyati doirasidan kelib chiqib qo'llab-quvvatlash, rag'batlantirish maqsadida bir qator ijtimoiy loyihalar, platforma va dasturlar ishlab chiqilgan. Dasturlar yoshlarga ta'lim, kasbiy rivojlantirish, sport, san'at va madaniyat kabi sohalarda imkoniyatlar yaratish, ularni ijtimoiy, iqtisodiy va madaniy rivojlanishiga qaratilgan bo'lib, platformalar kelajagimiz egalarining qiziqishlari va ehtiyojlariga moslashtirilgan va ularning kelajagini yuksaltirishga xizmat qiladi. Mamlakatimizning iqtidorli yigit qizlarning ilmiy tadqiqot, innovatsion, ixtirochi va ratsionalizatorlik faoliyatini yangi bosqichga ko'tarish, qo'llab-quvvatlash hamda rag'batlantirishga yo'naltirilgan platformalardan biri esa Yoshlar akademiyasidir. Seminar davomida ishtirokchilarga ushbu Yoshlar akademiyasi haqida batafsil ma'lumotlar ham berildi. Oliy ta'lim muassasalarida faoliyat yuritayotgan Yoshlar akademiyasi liderlari, a'zolari, bundan tashqari iqtidorli talabalar bilan ishlash bo'limi boshliqlari ishtirokida o'quv seminari tashkil etildi. Bu o'quv seminar bevosita Yoshlar akademiyasini bir yil davomida Andijon viloyatida qanaqa faoliyat olib boradi, qaysi yo'nalishlar bo'yicha tanlovlar, tadbirlar tashkil etadi. Aynan shu jabhalarda yoritib beradi degan umiddamiz. Bugungi tadbir davomida Yoshlar akademiyasi tomonidan tashkil etiladigan tanlovlar, ularning a'zolariga, liderlariga beriladigan imtiyozlar yuzasidan to'liq ma'lumotlar berib o'tildi. Yoshlar akademiyasi respublikamizdagi, mamlakatimizdagi ilmiy darajali kadrlarning o'rtacha yoshini yoshartirish maqsadida tashkil etilgan va bugungi kunda respublika miqyosida o'zini faoliyatini tashkil etib kelyapti. Mazkur o'quv seminarlari yakunida viloyatimizda o'tkazilgan ikkinchi saralash tanlovida Yoshlar akademiyasi a'zoligiga tavsiya etilgan 15 nafar ishtirokchiga, shuningdek, respublika va hududiy miqyosda tashkil etilgan innovatsion tanlovlarda g'olib bo'lgan 12 nafar iqtidorli yoshlarga Yoshlar akademiyasiga a'zolik sertifikati va nishonlari topshirildi.